ko'nglim orzularini olishing yomon va unga ming azob solishing yomon. O'zingni vafodor ko'rsatib, ammo ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Armon sochib har kun bag'rimni tilib, tilib ming bor mening ustimdan kulib. O'zingdan ham katta va'dalar berib, ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Yosh yurak dillarni yig'latib qo'yib, bag'rini ayovsiz alamda o'yib, har kimni yo'lingda o'ynatib to'yib, ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Yiqilganni tepib xandon kulasan. Tashvishlar solib dil dardda tilasan. Aytgin, qani kimga vafo qilasan? Ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Ko'nglim to'lmas, baxtim to'lgani bilan. Parvo qilmas birov o'lgani bilan. Bunchalar qadrli bo'lganing bilan, ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Bir parcha qog'oz deb ajratib do'stni. Yolg'onlarga burkab qo'yasan rostni. Boyni ham yig'latib, yig'latib xasni. Ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Kimgadir gul nasib, kim uchun tikan? Yana kimning ko'ngli armonda ekan? Yuraklarda noming bo'lsa ham ulkan, ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Oqibatni uzib qo'yasan go'xi. Tinglab ko'rganmisan yurakning ohin? O'chmaydi hech qachon dardingni dog'i. Ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Mehrga zor tashna dillarni ko'rdim. Besamar o'tgan ko'p yillarni ko'rdim. Ochilib so'ngan gullarni ko'rdim. Ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Bizni qiynab turgan g'amlaring uchun ko'rsatay bir senga mehrimni kuchun. Bilmadim, bunchalar mag'rursan nechun? Ey dunyo, hammadan qolishing yomon. Ey dunyo, bunchalar bo'lmagin mag'rur. Yaxshiga yaxshi yur. Yovga yovdek yur. Men uchun qadring yo'q, seni baribir. Ey dunyo, hammadan qolishing yomon.